Xorazm, Qarakalpak, Urganch, butun hamma Nukus ham alingay. Bizlar Doni brenddan 3 milliondan ziyod xarid etadigan har bir mijozimizga оптом olaman desa, bizlar asosiy sovg'amiz bor. Sovg'asi nechikmini desangizlar, история da gunda qo'yib boramiz. Agarda siz kelib turib shundan 3 milliondan ortiq olsangiz bo'ldi, sovg'ani egasi bo'lasiz. Ag'a, ne yangilik etdingiz? Bize yangilik, xudo xohlasa, yangilik shu оптом chilamizga shu vaji qo'ydik, скидка da 300 ming so'mdan qo'ydik. 300 ming so'mdan оптом chilara. Оптом chilara bor. Shu ikki modellar ham oz qoldi, bu ham 300 ming so'mdan qo'yibmiz оптом chilara. Ha. Faqat Hozir оптом olaylik. Buni donachilar ham keladi siz. Shu Donaga endi baribir boshqa narx bo'ladi, оптом ga boshqa narx bo'ladi. Shunda ozgina, iltimos, donachilarimiz to'g'ri tushunsinlar. Ha, bundan ang. Shu Bu bo'lar. shu bolalarimiz zo'r narsa bo'lib turibdi. Bu teng yechiladi, Ha. yeng yechiladi. Bu kalta varianti. Ha. 450 ming so'm. Uzi variantimiz bor, 500 ming so'm. Xuddi shunday. Yorisimdan yechiladi. U balandda qolibdi, kechirasizlar, ana yengam yechiladi. Bo'ldi. Bulari dona ham оптом ham bir xilmi? Yo'q, bu baribir оптом bilan donani aralashtirmasalar. Bo'ldi. Оптом ga 450 ming so'm, 500 ming so'm. Donaga sal qimmatroq baribir. Bo'ldi. Ichonda ne yangiliklar? Ichonda yangilik ko'p. Ichonda yangiliklarimiz bombalari bizlarda kurtchalayna sensatsiya. Kurtchalarimiz zo'r o'tib turibdi. Hammasini 230 ming so'mdan qo'ydi kurtchalarimiz. Qalin. Yenglari yechiladi, yakalari yechiladi, hammasi zo'r. Hamma ranglari shokolad, hamma. Размер i necha? Размер eldan 4 adım. Elda 2 adım, 4 размер. Keyin bizlarda ishi кожа lamiz gamindir yana keldi. Xudo xohlasa 1-2 kuna великан i kiradi buni. Hozircha обычный размер idan bor. Keyin yangiliklarimiz yana bitta yangi olinadigan kurtchalarimiz, bitta hammasi uzini великан lari bor buni. Shu Ibon tarafga ko'rsatadi. Ha, Shu Ishon taraf. великан lari bor. 5 dan 9gacha великан i. Tamom. 54 62. Ha, shular. 62 размер lar. Цвет lar bu. Ag'a, bu shubalarda ne yangilik endi bularda, momiqlarda? Momiqlar o'ta zo'r hozir. Ha. Zo'r narxda berib turibmiz, скидка narxida. Bulari 280 ming so'mdan berib turibmiz. Bular yangi olinadi bular yine. Ha, xolos ichmak, xolos. Xolos ichmak. Hozirgi nega mosdan? Ha. Sezon ham mos. Цвет lari bormi? Цвет lari bor, 4 4 xil цвет i bor. Bular великан размер lari bormi? Shular великан размер i bo'lmaydi deb aytadilar. Hozir bormi? Bor, momiqlardan yana великан, shular великан, shular yana 56 ga to'g'ri keladi. 4 xil, 3 xil цвет i bor yine. 100% великан shular yine. Ha, belini qisib qo'yib degansan. Ha, belini qisib qo'yibmiz, shuni hisobini. Ha, demak kelib turib великан so'rasa topib bera olasiz. Bo'ldi. Великан bulari 280 ming so'mdan оптом ga berib. Buni ham цвет lari bormi? Bor, buning ham цвет lari bor. И bizlarda keyin великан shu nelarimiz bor endi. Ikki taraflama yana o'zi shuninglar ham boqib ko'rinib turibdi. Ha. Buni xolasa ichini, xolasa ustini yedik. Ha, almashtirib. Bo'ldi. Tap oshiringli. Bo'ldi. Yenglari yechilib, jaket oladi. Цвет lari, размер lari bor. Цвет размер lari bor avval. Sovg'alar soni cheklanganmi deb savol beradiganlara 20 dona sovg'amiz bor. Hech xavotir amang, bizlarda har hafta endi o'yin o'tkaziladi. O'yinda ishtirok etishingiz uchun Doni magazinida va Hazorasp bozoriga obuna bo'lsangiz bo'ldi siz. Kelasiz, men obuna bo'ldim deysiz, bo'ldi. Великан размер deysizmi, подростковый deysizmi, hammasi bor.